Diqqat qidiruv. Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Mustaqillikning 27 yilligi mahalla fuqarolari yig'ini 3-tor ko'cha 33 uyda yashagan 1996 yilda tug'ilgan Ahmadullay va Farida Baxtiyor qizi shu yilning 21 yanvar kuni yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlar zudlik bilan 102 qisqa raqamiga yoki 74-741-13-28, 74-741-13-99, 90-541-41-11, 99-353-12-69 telefon raqamlariga murojaat qilishingizni so'raymiz. Fuqaro Ahmadullay va Farida Baxtiyor qizining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Qizim 21 yanvar kuni uydan chiqib ketdi. Bedara shu bo'yi topilmayapti. Xo'jaobod tumani qozoq ketdi, yashardi. Hozir qaytdi. Bu sinov qizim iltimos qaytdi. Bolalarim yarag'im ketsin. İltimos yonim bolam. Qaytdi. Senden ötünüp soruyemez. Kayıt da bu senden canım bulan kayıt. Bolların sağını senden iltimiz.